Barchamizga ma'lum, xalqaro mehnat tashkiloti tashabbusi bilan 2003-yildan buyon 28 aprel butun jahon mehnatni muhofaza qilish kuni sifatida keng nishonlanadi. Ushbu sana munosabati bilan dunyoning 100dan ortiq mamlakatlari, shu jumladan O'zbekistonda ham ish joyida jarohatlangan holatlar va kasb kasalliklarining oldini olish mehnat muhofazasi masalalariga e'tiborni yanada kuchaytirishga qaratilgan tadbirlar muntazam o'tkazilib kelinmoqda. Bugun ham Surxondaryo viloyat uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi tashabbusi va hamkor tashkilotlar bilan birgalikda 28 aprel butun jahon mehnatni muhofaza qilish kuni munosabati bilan amaliy seminar tashkil etildi. Bu tadbirda asosan shu sohada ishlaydigan xodimlarni mehnat muhofazasini tashkil qilish, ularga mehnat sharoitlarini yaratib berish va sodir etiladigan baxtsiz hodisalarni oldini olish maqsadida bu tadbir bo'lib o'tayapti. Xalqaro mehnat tashkilotining ma'lumotlariga qaraganda bir yil davomida 300 millionga yaqin xodim tashkilotlarda baxtsiz hodisalar sodir etiladi. Bu sodir etilgan baxtsiz hodisalarda demak har 15 soniyada bitta baxtsiz hodisa sodir etib, demak 4 kun ish kunini yo'qotiladi. Bu iqtisodiyotga katta bir zarar keltiradi. Shuni oldini olish maqsadida, xodimlarni ijtimoiy iqtisodiy himoya qilish maqsadida mehnat muhofaza qilishni tashkil qilish bo'yicha bugun o'tadigan seminarda demak yetarli darajada tadbirlar tashkillashtirilgan bo'lib, mana bu o'quvlar tashkil etildi. Demak, jihozlar bilan ta'minlash, xodimlarga mehnat sharoitlarini yaratib berish bo'yicha kerakli ma'lumotlar berildi. Men o'ylayman, shu sohada ishlaydigan xodimlarni mehnat muhofaza qilish masalalari kelgusida o'z natijasini ko'rsatib, bu sohada demak og'ir oqibatli yoki bo'lmasa boshqa sodir etadigan baxt hodisalar bo'lmaydi. Inson umri har narsadan ustun. Mehnat muhofazasi va mavjud tartiblarga amal qilish esa ishchi xodimlarning xavfsizligi uchun muhim omil hisoblanadi. Bunda ularning mehnat muhofazasi, xavfsizlik qoidalariga amal qilishi va buning tizimli tartibda o'tkazilib turiladigan tadbirlar orqali baholanib borilishi, mavjud qoidalarni yana va yana takrorlab targ'ibot qilinishi ham bejiz emas. Sog'liqni saqlash boshqarmasi, endi bu kommunal xizmatidan desam, yo'l harakat qoidasi ham bizlarga sog'liqni saqlash boshqarmasi katta vazifalar qo'ygan. Birinchi odamni ham bir yilda bir marta biz tibbiy ko'rikdan o'tkazyapmiz. Ikkinchidan hozir yana bir tibbiy sug'urta degan nima chiqqan, shu xalqimizga bir iltimos qilib shunday aytar ediki, har kim o'zining sog'lig'i o'zining boyligi degani. Shuning uchun shu tibbiy qonun qoidalariga rioya qilsa, bajarsa bizga ustiga nur bo'lar edi. Bizlarni bunda yordam ko'rsatish, birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish uchun bizda hamma dori darmonlarimiz desak, tibbiy buyumlarimiz, hamma sharoitimiz bor. Xalqimizni sog'lig'ini himoya qilishga hamma vakolatimiz hozir vaqtgacha yetarli. Lekin endi xalqimizni shunday iltimos qilar ediki, har kim shu o'zini ehtiyot qilib yoki o'zining sog'ligini o'zi javobgar bo'lib yursa, xodimlar mehnat muhofazasiga agar qanday shu amal qilsa, agar bizlarga ham yengillik bo'ladi. Seminar davomida ishtirokchilarga mehnat muhofazasi bo'yicha mutaxassislarni tayyorlash, malakasini oshirish, bilimlarini sinash tartiblari bo'yicha yangi qabul qilinayotgan hujjatlarning mazmun mohiyati to'g'risida ham tushunchalar berildi. 28 aprel butun jahon mehnat muhofaza qilish kuniga bag'ishlanib o'tkazilayotgan seminarda juda bir yaxshi tashkil qilingan, tashkilot tomonidan tashkilotchilar juda yaxshi amalga oshirgan. Bundan bizlar mana mehnat muhofaza qilishlarini tashkillashtirish, mehnat muhofaza qilish da xodimlarda nimalarga e'tibor berish kerakligida, qaysi qonun osti hujjatlarda ko'proq ishlashlari kerakligi to'g'risida gapirib o'tdik. Mana o'shanda Adliya vazirligining, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining 272 nizomi asosida xodimlarni ishga kirishda, ish vaqtida kirish va ish joyidagi yo'riqnomalar bilan tanishtirish, qanday tartibda amalga oshirish kerak, bu amalga oshirishda nimalarga e'tibor berish kerak, mehnat muhofaza qilish bo'yicha yo'riqnomalar, har bir kasb turlari bo'yicha yo'riqnomalarni qanday qilib tashkillashtirish kerakligi to'g'risida tushuntirish berildi. Bu tashkilot tomonidan mana mehnat muhofaza qilish kuniga bag'ishlangan seminarda ko'rgazmali qurollar bilan birgalikda o'tkazilgan, MCHlarda hamma narsalar ta'minlanganligi to'g'risida hamma narsalar ko'rsatib o'tilgan, hamma joylar xodimlar maxsus kiyimlar bilan ta'minlanganligi, maxsus kaska, boshqa kiyimlar bilan ta'minlanganligi shu seminarda hammasi ko'rinib turibdi. Tashkilotga kerakli tavsiyalar hammasi berildi.
mutasaddi xodimlar kelgan tashkilotlardan kelgan mutasaddi xodimlar ham bu to'g'risida hammasi o'zlarining fikrlarini bildirib o'tdi. Butun jahon mehnatni muhofaza qilish kuni munosabati bilan o'tkazilgan ushbu tadbir kerak bo'lsa bu tadbirda unda 1 yilga bir marta emas, har oy, har joyda, har bir tashkilotda o'tkazilishini tarafdoriman. Chunki biz mana hozir davlatimiz rivojlanyapti, jamiyat vaqt rivojlanyapti. Shu rivojlanish davrida bevosita va bilvosita transport vositalari bilan, texnika bilan bog'liq insoniyatda transport vositalaridan, texnikadan foydalanish talablari, qoidalari, me'yorlari, uni vazifalarini bilmasdan turib foydalanish bu nima deydi, o'ziga nisbatan yoki atrofdagilarga nisbatan qilinayotgan salbiy xatti-harakat. Bu johillik deb hisoblasagan buni. Ya'ni o'shani bilmasdan, bilmay, uni funksional vazifasini bilmasdan, huquqiy va oqibatlarini bilmasdan foydalanish. Shu maqsadda hozir barcha tashkilot mutasaddilari tomonidan tushuntirildi, texnikadan foydalanish tartibi, transport vositasidan foydalanish tartibi, jumladan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi sifatida men ham hozir yig'ilganlarga o'sha transport vositasidan foydalanish, ishga kelishda, ketishda velosipedlardan foydalanish, yo'l harakati qoidalariga yangi tahrirda kiritilgan o'zgarishlar, endilikda ularga belgilangan javobgarliklar, transport vositalarini boshqarish vaqtida, boshqarishdan oldin haydovchilar yoki yo'lovchilar tomonidan e'tibor berilishi kerak bo'lgan vazifalar va majburiyatlari haqida tushuntirib o'tildi. Bu kabi tadbirlarni boshqa tashkilotlarda, joylarda olib borilishi ham targ'ibot hisoblanadi. Targ'ibot natijasida bitta, ikkita, uchta bo'lsa ham fuqaroni o'sha yo'l harakati qoidalariga yoki transportdan, texnikadan foydalanish talablarini o'rgatsak, bu bizda ishlarimizni samarasi deb hisoblasak bo'ladi. Korxonalarda xodimlar uchun sog'lom va xavfsiz muhit sharoitlarini yaratish, mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun hujjatlariga rioya etilishi ustidan jamoat nazoratini amalga oshirish ishlari takomillashtirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar tahlil etildi. O'zbekiston Respublikasi kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan ishlab chiqilgan mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi topshirig'i Vazirlar Mahkamasining qarorlari va O'zbekiston Respublikasi uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining 16 martdagi 75 sonli buyrug'iga asosan haftalik o'sha mehnatni muhofaza qilish haftaligi o'tkazildi. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi xodimlari, bundan tashqari bir qancha viloyat tashkilotlari mana kelib, har bir o'sha boshqarmalarda xodimlari o'zlarining mehnatga bo'lgan o'sha instruktajlari bo'yicha tushunchalar berdi. Bu yerga ayniqsa mana Termiz shahridagi boshqaruv tashkilotlari tashkil etilganligi, o'sha boshqaruv tashkilotidagi butun instrumentlari, mali mexanizmidan tortib to avtokranlargacha bo'lgan texnikalari to'g'risida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan vakil, viloyat kasaba uyushmalari viloyat boshqarmasidan vakil, viloyat sog'liqni saqlash xizmat ko'rsatish boshqarmasidan vakillar kelib, o'zlarining instruktajlarini berishdi. Juda tadbirimiz 22 apreldan buyon o'tkazib kelinyapti. Hozir mana bugun 27 aprel kuni o'sha tadbirni yakuniy bosqichlarini o'tkazyapmiz. Bu mehnatni muhofaza qilish bo'yicha bu tadbirlarni biz o'sha qarorga, o'sha topshiriqlarga nisbatan doimiy o'tkazib borishni reja qilib olganmiz. Seminar doirasida ishtirokchilar mehnat muhofazasini ta'minlash yo'nalishlaridagi ishlar, xodimlar uchun tayyorlanayotgan maxsus ish formalari, shaxsiy himoya vositalari o'rin olgan ko'rgazmalar bilan tanishtirildi.